o'quvchilar orasida sog'-salomat eson-omon ko'rib turganimizdan xursandmiz. 23-24 o'quv yili yakunlandi. O'quv yili uni oldin ham ta'kidladik, o'ziga xos Farg'ona davlat universiteti tarixidagi bir sahifalar tashkil qilinadi. Yutuqlari, kamchiliklari, muammolari, erishilgan natijalar va boshqa masalalar bilan va o'zimizga ham demak orqaga qarab bir yangi o'quv yili orasida bir katta material beradi, katta tahlilni beradiki, yangi o'quv yilida shu o'tgan yili qilinmagan ishlar yoki qilinadigan ishlar yoki yanada bir kuchaytiradigan masalalar bor. Bizga ko'proq axborot texnologiyalaridan foydalanib, innovatsion tarzda tadbirlar tashkil etishni taqozo etmoqda. Ya'ni bugungi ma'naviy markazi blogger bo'lishi kerak, viner bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha bolalarni fikrini, zikrini bilish kerak. Mahkamasining 2023 yil 14 avgustdagi 376 sonli qarori bu yotoqxonalarga va ijara pullari to'lab berishga asos hisoblanadi. Shu bevosita asos ishlab chiqilgan. Shu asosda demak oliy ta'lim muassasalarida talabalar turar joylariga joylashtirish bevosita ko'zda tutilgan. Endi bunda nima deyiladi? Bunda bu yildan boshlab o'tgan yil xabarlaring bor. Faqatgina birinchi kurslar uchun nima bo'lgan? Onlayn ariza topshirish joriy etilgan edi. Lekin bu yildan boshlab 2024-25 o'quv yilida 1 avgustdan boshlab barcha ta'lim yo'nalishidagi barcha kurslarga onlayn ariza topshirish joriy etildi. Bu inson aralashuvsiz. Bu o'sha talabani tezkorlik bilan ariza topshirish va tezkorlik bilan arizasi qabul qilinish va o'zi tezkorlik bilan pul to'lash va pul to'lagandan keyin yotoqxonaga o'sha kvitansiyasi bilan shartnomasini ko'tarib kelish maqsadga muvofiq bo'ldi. Talaba aynan shu shartnomasini o'sha tashlab, 17.18 kuni Mamarzayev Tohirjonda universitet shartnomasi chiqqan, ariza bergan. Boshlangan yangi o'quv yili bilan tabriklaymiz. Samaradorlik to'g'risida gapiradigan bo'lsak, demak, har qanday qilayotgan ishimizni samaradorligini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Faqat o'zimiz ishimizga sidqi dildan, yurakdan yondashganimizdagina bir natijaga erishishimiz kerak bo'ladi.